Mayli, men sizga hozir savol bilan murojaat qilaman. Savolim shundan iborat. Mana Hamza aka bir necha marta ta'kidladingiz. O'sha kechagi profilaktika inspektori bizga ota-onasi bizga tirik topshirgan. Endi biz nima deb javob berishni bilmayapmiz dedingiz. Xuddi shunday Farg'onadagi 15 yashar o'smirdi ham ota-onasi sizlarga tirik topshirgan. Tirik olib kirib ketilgan o'sha ichki ishlar xodimlari. İçki işler bölümüge. Lekin, uşanayım, 15 yaşar farzandı, yalnız farzandı öyle yaptı. Lekin, birer kişi çıkıp, maşınaka özür soradı mı? Yok. İkinci saval, asosiy saval berdi. Uşa 15 yaşar ösmür, ölgenden kin 2 gün ötüp, otanası başka birerler orkali haber topu yaptı. Uşa 2 gün, ne mucu 2 gün, bolanın ölümü yaşırılgen. Cinayet izleri yaşırılgen mi? Ne mucu bu boyunca birer kişi to'liq axborot bermayapti. Mana o'zingizlarda xodimlar vafot etganda qisqa qilib tushuntirib beryapsiz-ku. Kelgan, pichoqlagan, o'ldirgan, hammasi ochiq-oydir. Nahotki 15 yashar bu o'lim bilan bu o'limning farqi nimada? Rahmat. To'g'ri savolni ko'tardingiz. Haqiqatan ham endi o'sha Farg'ona voqeasi ancha shov-shuvga sabab bo'lib kelgan holat. Boya yuqorida ham ta'kidlab o'tdik. Bu yerda haqiqatan ham xodimlarni nima deydi, e'tiborsizligi bu yerda bo'lyapti-da. U to'g'ridan-to'g'ri navbatchida turgan xodim. Kechagi qotilni ism-shariflari oshkor qilindi. Hali sud ishlasi bo'lgan yo'q. Jamoatchilikka oshkor qilindi. O'sha xodimlar kimlar? Nima uchun jamoatchilik bilishi mumkin emas? Ya, nimaga jamoatchilik bilish mumkin emas? U yerda to'g'ridan-to'g'ri o'zi nima deydi, janjal bo'lgan anaqada ikkita xodimimiz ichki ishlar organlaridan bo'shatildi, rahbari lavozimdan ozod etildi, 7 nafar xodim jazolandi. U jazolangani hamki to'g'ridan-to'g'ri nima deydi, mana shu xodimlarni rahbari bo'lganligi uchun, qanaqadir rahbarni shu xodimlarni nazorat qilish kerak bo'lganligi uchun bular ham jazolandi-da. Buni biz ochiq-oydin bemalol ayta olamiz. Haqiqatan xodim tomonidan e'tiborsizlik bo'lgan. Endi bu yerda jinoyat qildi deb aytishimizdan to'g'ri bo'ladi. Prokuraturaga berildi, prokuraturaning yakuni bo'yicha bu narsalar hammasi yaqqol nima deydi, ommaga e'lon qilinadi buni. Abror aka, juda to'g'ri aytyapsiz. Albatta, bu bizani kamchiligimiz, o'sha vaqtda bu narsani aytmaganimiz to'g'ri. To'liq ma'lumot bermaganimiz. Mana men sizga hozir aytib beraman. Demak, o'sha kuni bola joylashtirilgan, o'zini u yerda kamera bo'lmaydi, chunki bu yotoqxona. Voyaga yetmaganlar reabilitatsiya markazi. U yerda navbatchilar, nazoratchilar bolalarni, tengdoshlarni o'zaro urushganini nazorat qilmagan. Va shuning uchun ular, demak, u yerda shu kuni navbatchilik bo'lgan Egam Nazarov Eliyorjon va Otajonov Nodirbek birinchi navbatda ichki ishlar organlaridan bo'shatildi va prokuratura organlari ularga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atdi. Undan tashqari aynan shu markazning boshlig'i nazoratni susaytirib to'g'ri yo'lga qo'ymaganligi uchun yana bu prokuratura organlari tomonidan to'liq demak baho berilgandan keyin yana qo'shimcha etiladi. Egallab turgan lavozimidan ozod etilgan. Undan tashqari Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Mitinov xizmat faoliyatida aynan shu yo'l qo'ygan kamchiligi uchun egallab turgan lavozimidan ozod etilgan. Ko'ryapsizmi, mana bu bekorga hech kim anaqa qilmagan, aynan aybdor bo'lgan xodimlarni hech kim ayab o'tirmaydi, aynan ularga nisbatan chora ko'riladi. Undan tashqari viloyatni huquqbuzarliklar profilaktikasi boshlig'i, ya'ni xodimlar bilan to'g'ri ishni olib bormaganligi uchun O'rinboyev Fotabek unga va jamoat xavfsizligi xizmati boshlig'i podpolkovnik Usarov Faruxlarga hayfsan jazosi e'lon qilindi, chunki u ularni rahbari hisoblanganligi uchun. Undan tashqari bir nechta shu demak markazda ishlaydigan boshqa tarbiyachilar, ya'ni bu bu holatga aloqasi bo'lmagan, lekin shu markazda ish olib borayotgan va kelgusida shunday kamchiliklar yo'l qo'ymaslik uchun Egam Nazarov Sarvar, Yaqubov Iqboljon, Norqo'ziyev Ma'murjon va Artikov Nodirjonlar ular navbatdan tashqari attestatsiyaga qo'yildi. Ya'ni ularni shu ish faoliyatiga loyiq yoki noloyiqligini o'rganib chiqish uchun, ya'ni shu narsalarni oldini olish uchun. Undan keyin aynan shu holatdan keyin butun respublika bo'yicha 14 ta voyaga yetmagan yoshlarni reabilitatsiya markazlari bo'lsa, barchasida tekshiruv o'tkazildi. Shuning uchun bu aytgan narsalaringizga to'g'ri siz e'tiroz bildirdingiz va o'ylaymanki, biz aynan shu masalani vohliroq etmaganimiz bu bizni aybimiz. Rahmat. Toshtemirman Xudoyqurov, jurnalistman.
Hozir ko'pgina hamkasblarimiz ta'kidlayapti. Endi ikki tomon qolyapti, sizlar oqlayapsizlar. Bizlar aholidan bo'layotgan murojaatlar bo'yicha savol beryapmiz. O'sha eng oxirgi marta o'sha vodiyda bo'lgan 15 yashar bolani anodan o'lik holda chiqishi odamlarni shu militsiyaga chaqirsa qo'rqadigan ahvolga tushirib qo'ydi. Masalan, bu narsa butun respublika bo'yicha yoyilib ketdi. Militsiyaga chaqirsa, shunday bo'lib qolyaptiki, xavotir yuqorilab ketyapti-da. O'shani men aytib o'tmoqchi edim, endi savolni bermoqchiman. Sizlarda tizimlaring juda katta, bosim ham katta, davlat hokimiyati organlari tomonidan sizlarga ko'proq bosim bo'lyapti. Qayerga qarasak, militsiya bor-da. Ko'cha supurishni boshida ham qaralsa, endi uzru shu sizlarning xodimlaring turgan bo'ladi. Ular sizlarning o'zi ish soatlaring necha soat? Ikkinchi savolim, davlat hokimiyati organlarida, masalan, vazirlikda yuqori lavozimlar bor. Keyin viloyat, keyin tuman, eng pastida shu inspektorgacha boradi-da. Bundan bir yil oldin masalan ko'rib qolamiz ijtimoiy tarmoqlarda qo'pol muomalada bo'layotganligi, rahbarlarda qo'pol muomalada da o'ziga bo'ysunuvchi xodimga qo'pol muomalada bo'layotganligi. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha eng quyi pog'onaga tushgandan keyin sizlar bevosita aholi bilan ishlaydigan xodim hisoblanadi o'sha inspektor. O'shani sizlar qiynab qo'ymayapsizlarmi? Sizlarda faqat topshiriq bor. Masalan, eng yuqori lavozim pastga, eng pastga borganda uni stressga tushirib qo'ymayapsizlarmi? Birinchi bo'lib turib o'sha vazirlik yuqori lavozimda o'tirganlarni ma'naviyatini oshirish uchun konkretni qanday ish qilinyapti? Chunki o'sha rahbarlarda kayfiyati yomonlik, qo'pol muomala qilganligi o'sha pastdagi odamga borib taqilyaptidan aholi bilan suhbatlashish jarayonida unga ta'sir qilyapti. Rahmat. Rahmat Tosheyev. Rahmat savolingiz uchun. Juda ham to'g'ri gapirdingiz. Bizada haqiqatdan ham siz ko'radigan nima ko'chada asosan profilaktika inspektorlari nuqtai nazaridan gapiryapsiz hozir. Profilaktika inspektorlarini oldin bizada 122 ta vazifasi bor edi. Biz buni tahlil qilib chiqqanmiz. 122 ta vazifasi bo'lgan. Buning ichida to'g'ri vazifa yuklatilgan holatlar ham bor, noto'g'ri yuklatilgan holatlar ham bo'lgan va prezidentimiz alohida qarori bilan mazkur vazifalar muvofiqlashtirib qisqartirildi va hozirgi paytda 27 ta vazifaga tushirildi. Ikkinchidan aynan o'sha optimizatsiya masalasi bo'yicha gapiradigan bo'lsak, bu davlatimiz rahbari lavozimga o'tirgan paytdan boshlab aynan o'sha ichki ishlar organlari sohasini markazdan hududlarga tushirish masalasiga jiddiy e'tibor berib kelgan. Bu nimamiz islohotlarimiz birinchi bosqichda hududlardagi nimani 65% ko'tarildi. Hududlarda ishlaydigan xodimlarimiz 65% ko'tarildi. Ikkinchi bosqichda mazkur holat 85% ko'tarildi. Ya'ni hozirgi paytda hududlarda bevosita siz aytayotgan aholi bilan ishlaydigan kontingent o'sha ichki ishlar xodimlari 85% tashkil qiladi. Hozir markazda ishlayotganlar faqat faoliyatni muvofiqlashtirish va o'sha umumiy metodik yo'naltirish maqsadida amalga oshirilyapti. Xodimlarni o'qitish masalasini oladigan bo'lsak, aynan bizda mana hozirgi paytda ham bu narsa davom etyapti. Ichki ishlar organlarida o'sha joylardagi xalq bilan ko'proq fuqarolar bilan ishlaydigan xizmatlarimiz bor. Bu yo'l patrul xizmati, patrul post xizmati va profilaktika xizmati hisoblanadi. Mazkur 3 ta xizmat xodimlari haligacha ham o'qitishlar davom etilyapti. Ya'ni o'sha kasbiy madaniyat va muloqot psixologiyasi bo'yicha alohida topshiriq asosida biz o'quv yig'ini tashkil qilganmiz. Bu o'quv yig'iniga respublikamizdagi o'sha ko'zga ko'ringan oliy ta'lim muassasalari va o'sha psixolog mutaxassislar jalb etilgan holatda bular bilan ishlar amalga oshirilyapti. Endi bu kasbiy madaniyat bilan birgalikda albatta muloqot psixologiyasi stress vaziyatdan chiqarib ketish bo'yicha ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Bu jarayonlar doimiy ravishda amalga oshirilishi kerak va bu narsani hozirgi paytda o'zimizga belgilab oldik va joylarda aynan o'sha hududni o'zida ishlaydigan psixologlarimizni ham hozir biz ularni o'sha kasbiy madaniyat va muloqot psixologiyasi bo'yicha o'qitish bo'yicha treninglarni o'tkazish bo'yicha ularni alohida yig'in qilib o'sha 2 oy davomida o'qitdik va qo'liga o'tkazish bo'yicha sertifikatlarni berganmiz. Bu tizimli ravishda davom ettiriladi. Mani savolim o'sha rahbar kadrlarni uzun qo'l ostidagi xodimlarga qo'pol muomala qilayotganligi o'tgan yillar ancha muncha tarqaldi. Tizim xodimlarini ortiqcha yuklama yo'qmi demoqchilar? Har xil ishlarga jalb qilinmaydimi?
Marhamat. Endi bize o'qityapmiz, o'rgatyapmiz. Siz aytgan muammolar bor, men yo'q deb aytmayman. Ayrim rahbarlarimiz o'sha xodimlarga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lgan holatlar ham bor. Bize mana o'tgan yili davlat rahbarining topshirig'iga asosan barcha respublikamizda 207 tuman va shaharlarni tuman IB boshliqlarini chaqirib, alohida o'sha 5 kunlik ularni o'qitdik. Aynan o'sha respublikamizda amalga oshirilayotgan islohotlar, aholi tomonidan ichki ishlar organlariga hozirgi paytda bo'layotgan e'tirozlar, murojaatlar o'zi nimadan kelib chiqyapti? Aynan shu narsani tushuntirish maqsadida o'sha birinchi rahbarlarni birinchi navbatda o'qitdik. Va o'sha tuman IB boshlig'ining 4 o'rinbosari bo'ladigan bo'lsa, hozir eng oxirgi o'rinbosar ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari o'qityapmiz hozir. Bu ishni davom ettiraveramiz. Sababi bitta rahmat, lekin buni aholi sezmayapti-da. Oddiy odamlar sizlarda masalan forma kiyganlarda ma'naviyati yuksak bo'lganligini sezmayapti-da. Rahmat. Assalomu alaykum. Azon o'z muhbirimiz Bog'ofirovman. Shu kunlarda umuman oxirgi yillarda taqiqlangan materiallar bo'yicha yoki bo'lmasa taqiqlangan shaxslarning ma'ruzalarini eshitish bo'yicha ko'plab yoshlarimiz qamalib ketishmoqda. Mana shu joyda bir mantiqan savol tug'iladiki, o'sha Suriyadan ko'plab fuqarolarimiz, ayollar, bolalar olib kelindi yurtimizga va ular yashayapti. Lekin bizning yurtimizda yoshlar, yosh qizlar o'zi bilmagan holatda, bilib bilmagan holatda taqiqlangan materiallarni kimgadir tarqalib qamalib qolyaptilar. 5 yilgacha nazorat qamalib ketyapti. Shunda mantiqan savol tug'iladiki, kimdir biz urushda olib kelamiz, urushmaydi, o'z ko'zi bilan ko'rganlarni olib kelsak-u, bitta adashganligi uchun bir yengilroq jazo qo'llash o'rniga qamab yuboryapmizda. Mana shuni bir qanday o'rganib chiqish kerakmi? Birinchisi va yana bitta narsaki, mana shu taqiqlangan materiallar yoki shaxslarni ko'proq e'lon qilish bizda juda kam. Bir yilda bir marta, ikki marta e'lon qilinadi. Keyingi savolim, biz chet elda, Turkiyada, davlatlarda ko'ramizki, ichki ishlar xodimlari o'z formasida ibodat qilishga, masjidlarda borib ibodat qilib, namozdan o'qishdan ko'ramiz. Lekin bizda yurtimizda ichki ishlar xodimlarimiz o'z ishchi formalarida namoz o'qiyotgan, ibodat qilayotgan hollarni ko'rmaymiz. Yoki ichki ishlar vazirligi tizimida bunga taqiq bormi? Rahmat. Savolingiz uchun rahmat. Birinchi savolingizga javob beradigan bo'lsak, biz demak, huquqni muhofaza qiluvchi organ sifatida hissiyotlarga berilishga haqqimiz yo'q. Aniq qonun talablari bor va qonun talablari bo'yicha har bir holatda ish ko'riladi va huquqiy baho beriladi. U materiallarni, taqiqlangan materiallarni tarqatish yoki uni ko'chirib olish yoki qonunda belgilangan boshqa harakatlarni amalga oshirish albatta ekspertizadan o'tgandan keyin, mutaxassislar tomonidan ekspert xulosasi berilgandan keyin u sud tomonidan ularga nisbatan chora ko'riladi. Shunga biz qonuniy masala, qonuniy vazifalarni bajarishga majburmiz va buni doim bu haqda demak fuqarolarga ham boshqa demak jamoatchilikka ham da'vat qilib kelamiz. Endi ikkinchi savolingiz bo'yicha ichki ishlar organlari xodimlari o'zi umuman konstitutsiyada belgilangan hech kimni hech qanday demak e'tiqodga qarshilik qilishga haqqi yo'q. Bizning ichki ishlar organlaridan xuddi shunday. Lekin ichki ishlar organlari xodimlari xizmat vaqtida agarda xizmatga uni ibodati xalaqit beradigan bo'lsa, u xizmat tashlab ketishga haqqi yo'q. Bu ikkinchi masala. Aynan shu masjidlarni oldida yoki boshqa joylarda bizning xodimlarimiz aynan jamoat tartibini saqlash uchun xizmatga jalb qilinadi. Lekin boshqa paytda hech qanday bunda taqiq yo'q. Buni hamma biladi va bunga rioya qiladi. Rahmat. Taqiqlangan o'sha ma'ruzalar bo'yicha ko'proq ma'lumot berish kerak degan taklifni beryaptilar. Shuni ham endi keling bundoq qilamiz. Bu siz aytgan narsani har birini aniq holatda ko'rish kerak, o'rganish kerak. Shuning uchun mana bu press konferensiyamizni ham bir ijobiy tomoni shundaki, menga aloqaga chiqsangiz, o'zi ko'p chiqasiz, gaplashib turamiz. Chiqsangiz, aniq holatlar bo'yicha men sizga aniq holat bo'yicha mutaxassislardan javobini olib, sizga javobini berishga harakat qilaman. Rahmat, rahmat. Marhamat. Assalomu alaykum, Musulmonbek Ibrohimov, Daryo'dan. Mana Qoraqalpog'istonda bo'lib o'tgan voqealar bo'yicha sud jarayonlari ketyapti. Mana shu voqealarda ichki ishlar xodimini shu jinoyat qo'zg'atish bo'limi boshlig'i ishtirok etgani aytildi. Mana shu 2 kun, aytaylik 3-4 kun davom etgan voqealarda xodim baribir ish jarayonida bo'lishi kerak. U bilan bog'liq qanaqa jarayonlar bo'lgan, ya'ni u ana shu vaqtda qayerda edi? Kimgadir ish bo'yicha ma'lumotlar yoki hisobotlar berib turganmi? Uni qayerdaligi, nima ish qilayotganligi bo'yicha, ya'ni shu zanjir haqida ma'lumot bera olasizlarmi?
Doğru savol verdiniz. Hakikaten ama şunaka halat var bugün günde. Yani ben bugün ne de Respublika miqyosida ishchi guruh tuzilgan, xuddi mana shu Qoraqalpog'iston masalasi bo'yicha haqiqatan bitta xodimimiz o'sha yerda o'tyapti. Endi bitta narsani aytish kerak, hozir sud jarayoni ketyapti, tergov yakunlandi, sud jarayoni ketyapti. Endi sud menimcha ochiq ko'rilyapti, uni ma'lumotlarini olishingiz mumkin. Endi aytgan holatingiz bo'yicha haqiqatan ham xodim bor bo'lgan, shu xodim bizda bor, o'sha paytda u ish faoliyatida bo'lgan. Yani qolgan masalalar bo'yicha mana sud yakuni bo'yicha uni javobgarlik masalasi boshqa masalalar ko'rib chiqiladi. Albatta bu bo'yicha xizmat tekshiruvi o'tkazganmisizlar? Ya'ni o'sha vaqtda u hisobot berish kerak shu kun mobaynida rahbarlariga qayerda bo'lgan, qanday bo'lgan, balki qo'shimcha Endi albatta bu hozir tergov har xil ma'lumotlarni xizmat tekshiruvi o'tkazish mumkin emas, sababi bu yerda tergov ketyapti. Biz nimadir tekshirib qo'yadigan bo'lsak tergovga xalaqit berib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun albatta bu ma'lumotlarni sud hukmi o'qilgandan keyin tafsilotlarini beramiz. Yana ham psixologik test o'tkazamiz, xodimlarda shunday bir sinaymiz deyapsizlar. Ya'ni aynan mana shu jinoyat qidiruvi bilan bog'liq xodimni, ya'ni O'zbekiston konstitutsiyasi tuzumiga qarshi faoliyatda ishtirok etishi aytilyapti. Buni qanday baholaysizlar vazirlik rahbarlari sifatida? Endi bu holatga nisbatan biz o'rganib chiqamiz. O'sha sud tugagandan keyin albatta kim qanaqa ayb bo'lgan bo'lsa taqdimnoma kirgiziladi va bu holatni o'sha sud tugagandan keyin o'rganib chiqib albatta bu holat bo'yicha tegishli aniq chora-tadbirlar ko'riladi. Qo'shimcha ravishda Musulmonbek aka juda bir qiziq savol berdingiz haqiqatan. Biz o'zimizga ham bu juda ham qiziq. Lekin tergov tugab, sud aniq xulosa bermaguncha biz biron bir izoh berishga hozir vakolatimiz yo'q. Shuning uchun siz to'g'ri tushuning, albatta bu har bir holat ochiqlanadi. U ochiqlanmasdan qolmaydi. Lekin hozir sizni savolingizga biz javob bera olmaymiz. Shu buni to'g'ri tushunchki, vakolatimiz yo'q. O'zing kichkina savolchi, shu qaysi xodimlar bilan shu xatti-harakatlarda, ya'ni noqonuniy xatti-harakatlarda ishtirok etsam yoki ishtirok etganlarni ko'rsam, xodimlar deyarli hammasi stressda-da. Ya'ni ozgina vaqtdan keyin jazavga tushib qolyapti, o'zini tuta olmay qolyapti. Hatto ko'z o'ngimda endi nima pagonini yulgan xodimlar ham bor-da. Nima uchun bunaqa bo'lyapti? Mayli u bilan biz muomalada nima qildik-ku, ya'ni o'zi bilan gaplashganda stress bor-da xodimlarda. Nima uchun bunchalik stressga tushib qolyapti? Oddiy holatlarda ham, oddiy muomalada ham mayli haligi og'ir gap bo'ladi, qattiq gap bo'ladi, lekin mana shu stressi davomini aytaylik, mana hech qancha vaqt bo'lmasa ikkita holatda ichki ishlar xodimlari o'zini otib qo'yadi. Ya'ni shunday sovuqqon bo'ladigan, shu og'ir holatlarda ham sovuqqonligini saqlab turadigan, masalan, qaytaga ular kimnidir shu holatda qaytaradigan vaqtda o'zini o'zi otib qo'ysa yoki stressdan chiqib keta olmayotganligi sizlarni o'ylantiryaptimi xodimlarni? Balki bu yuklanmani ko'pligidadir yoki boshqa sabablar bordir. Buni bir o'rganish kerak yoki o'rganish uchun qo'shimcha qandaydir bir tashkilotlarga yordam so'rash kerakdir. Bir qiziq holatda men uchun shu xodimlarni doimiy stressda yurganligi va ozgina gap so'zga ham jazoga tushib qolgan ekanligi men uchun juda achinarli. Marhamat. To'g'ri masalani ko'tardingiz. Stress holati deb aytyapsiz, endi haqiqatan bu narsa bor. Endi mana xodimni o'zini o'zi otib qo'ygan holati bo'yicha yuqorida izoh berildi. Bunga menimcha alohida to'xtalib o'tish kerak bo'lmasa kerakdir. Xodimlarda stress holatiga tushib, biz ham buni o'rganyapmiz. Ayni vaqtda mana bugungi kunda ham shu narsani bir o'zimizga bir dolzarb masala qilib qo'ydikki, birinchidan psixologlar xizmatini faoliyatini bir kuchaytirishni yo'lga qo'ydik. Mana psixologlarimiz bugungi kunda o'zi faoliyat ko'rsatyapti. Alohida bir bo'lim tashkil qilinib, psixologlarimiz bugungi kunda faoliyat ko'rsatyapti. Mana shu masala bo'yicha joylarda nima deydi, so'rovnomalar o'tkazish, har xil nima deydi, psixologik treninglar o'tkazish amaliyotini yo'lga qo'yganmiz bugun. Masalangiz to'g'ri, lekin haqiqatan ham stress holati deyapsiz, bor. Bu ko'p insonli shaxsiy tartib ichida ochiqni aytish kerak bor. Charchoq holati bor, boshqa holat bor. Endi bu degani bosim o'tkazdi degani emas-da bu. Menimcha mana shu joyiga sal ozgina to'g'ri yondashishimiz kerak. Bosim o'tkazish, har bitta xodim o'zini vazifasini bajaradi. Har bitta xodimga alohida yuklama berilgan. Bu qo'shimcha emas, xizmat vazifasi yuzasidan. Lekin siz aytgan narsa bo'yicha bugungi kunda bizning amaliyot yo'lga qo'yildi. Rahmat.
olasiz mana shu o'rgandik shuncha odamda mana psixologik oddiy narsaki stress bor yo'qligini aniqlash mumkin-da 2-3 test bilan. Shuncha xodimda stress borligi aniqlandi. Shuncha xodimda shunda chora ko'rildi deb ayta olasizmi? Bu xodimlar bilan psixologik suhbat bizda ko'chada ishlaydigan xodimlar bor-da, narujniy slujba deymiz. Bu jamoat xavfsizligi departamenti xizmatlari, yo'l patrul xizmati, post patrul xizmati va profilaktik inspektorlar bilan har oy psixologlar suhbatlashadi. Ayrim joylarda psixolog shtati yetishmaydi albatta, lekin ular masalasi ham hozir hal qilyapti. Endi jamoatchilikdan eng katta yordami bizga aynan shunaqa holatda bizga ko'rsatib berayotganligi. Mana ko'p holatda aytishadiki, ichki ishlar organlarini biz mana ko'rsatyapmiz, bu xalq tomonidan balki yomon qabul qilinadi, yaxshi qabul qilinadi, lekin bu juda plus tomoni, biz har bir holatni ko'rib o'rganyapmiz. Xodim 8 soat ko'chada ishlab berish kerak, yo'l patrul xizmati yoki post patrul xizmati va undan keyin navbatchiligi tugaydi. Mana aynan shu jarayonda xodim ko'p muloqotda bo'ladi fuqarolar bilan, har xil fuqarolar bilan muloqotda bo'ladi. Kimdir asabiylashgan bo'ladi, boshqa qilgan bo'ladi. Albatta og'ir ish, lekin xodimga shunga yarasha, demak, ijtimoiy boshqa kasb egalariga qaraganda ijtimoiy himoya masalasi yuqoriroq. Har bir xodimlarimiz bir yilda bir marta dispanserizatsiyadan o'tadi, majburiy o'tadi, uni sog'lig'i tekshiriladi. Agarda sog'lig'i bilan muammo bo'lsa, tekinga davolanadi. Oylik masalasi, u oylikka qo'shimcha masalalari, reabilitatsiya, xodimlarning sanatoriy reabilitatsiya masalalari va hammasi shular ijtimoiy himoya masalalarida ko'rib chiqilgan. Albatta, ishi og'ir. Endi biz xodimlarni ishga olayotganda ham shu bekorga psixologik testlar o'tkazilmaydi. Kamchiliklar bor, kadr masalasi har doim hamma joyda qiyin bo'lgan. Endi biz hozir shu kamchiliklarni ko'rib, shularni demak xodimlarni ustidan ishlash masalalarini ko'rib, endi bu doim ko'tariladigan masala. Shuning uchun bitta sizga bu savolga men javob bera olmayman. Doim bu savolni ko'taramiz va bu savolni doim to'xtab javob berib kelamiz, men o'ylayman. Rahmat. Marhamat, qo'shimcha bor ekan. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman qatnashchilari. Bu savolga qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Men bu tahlil qildinglarmi, o'rganyapsizlarmi stress holatlarini bo'yicha muomala madaniyati bo'yicha. Bu narsa o'tgan yil ham tahlil qilinib, men bu o'tgan yil sentyabr oyidan boshlab faqat oliy ma'lumotli fuqarolar qabul qilinadigan bo'lgani ham bejizga emas. Bu tahlil qilinganda asosan yoki fuqarolar bilan bevosita muloqot qiladigan xodimlarimiz asosiy kontingenti o'rta maxsus ma'lumotli xodimlar ekanligi aniqlanib, bu chora tadbirlar belgilandi. O'tgan yildan boshlab sentyabr oyidan faqat oliy ma'lumotli fuqarolar qabul qilinadigan bo'ldi. Bundan tashqari, mana yaqinda sizlarga 30-sentyabrdan ichki idora buyrug'imiz ham tasdiqlangan, vazirimizning buyrug'i. Mana shu imna yo'l patrul xizmati, PPS, jamoat xavfsizligi tartibini saqlash bo'yicha xodimlarimiz har 3 yilda attestatsiyadan o'tkaziladigan bo'ldi.